va oq 72 soat himoya. Iz, dog', ter, hid va teri bezovtaligiga qarshi. Nivea qora va oq. Nivea teri uchun. Minecraft. Lekin nima chizsam ham qo'limda paydo bo'ladi. Bugungi Minecraftda men xohlagan narsamni chiza olaman va ularning hammasi haqiqatga aylanadi. Nima chizishimdan qat'iy nazar. Lekin shunchaki ajdarni o'ldirish o'rniga mana buni chizsak-chi? Buni bilishning yagona yo'li bor. Videoni oxirigacha ko'rish va yana kanalga obuna bo'lishni ham unutmang. Axir biz O'zbekistondagi birinchi million obunachili Minecraft kanal bo'lishimiz kerak. 70% odamlar obunasiz ko'rishini hisobga olsak, bu sizlar uchun muammo bo'lmaydi. O'tgan safar ham mana shu avantpostda paydo bo'lganligi esingda bo'lsa. Ha, to'g'ri, bu avantpost bizni ta'qib qilyapti. Shuning uchun ham o'tgan safargidek birinchisiga avantpostni yo'q qiladigan narsa chizishimiz kerak. O, ana bu yerda sandiq ko'ryapman, tushamiz. Reyderlar tepadan hujumni aniq kutishmayapti. Va, kutishyapti ekan, bo'lyapti. Bu yaramaslar endi bizning oldimizga chiqisha olmaydi. Ajoyib. Endi mana bu daraxtni cho'psak, ancha osonroq bo'ladi. O, sandiqda esa qandaydir xarita bor. Bu nimaniki bo'lishi mumkin? Ye, yana qanaqa xarita? Men ochganda yo'q edi-ku. Nega men sandiqni ochsam, umuman boshqa narsalar? Bilmadim nega, rostdan ham nega bunday bo'lishi mumkin? Qara, menga daraja idishchasi bor ekan. Bilasanmi nima? Bilasanmi nima? Nima? Menimcha, birinchi san'at asarini chizish vaqti yetib kelganga o'xshaydi. Shu o'zi, nimani kutyapmiz bu yerda? Men hayronman. Tezlashsang bo'lmaydi, pachoq. Hozir chizib tashlayman-da, blasterga nima deysan mana shu reyderlarni qal'asini parchalash uchun. Yaxshi o'yin, lekin seni blastering paypoqqa o'xshab qoladi. E, bo'ldi, o'zingni o'chirib tur. Hozir senga ko'rsataman blaster qanaqa bo'lishini. Mana qanaqa bo'ladi blaster. Mayli, o'zi oyoqdan zax o'tayotgandi. Paypoqqa ham qarshi emasman. Paypoqmish. Uchgacha sanab inventarni ochamiz. Uch. Vo, mana blaster. Aytganimdek, blaster hech qanaqa paypoq emas. Qara, bir xil emasmi men chizganim bilan? Ye, paypoq bu. Robotlarniki. Mayli, shunaqa bo'la qolsin, lekin hozir ko'rasan bu robotlarni paypog'i nimalarga qodir ekanligini. Senichi paypoq mana bunday qila oladimi? Zamonaviy paypoq bu. Robotlarniki. Yo'q, bu blaster 5600 bo'ladi. Tushunding? Parchalaymiz hamma yerni. Mana sanlarga. Avantpostlar ham hozir yer yuzidan surilib ketadi. Ha, bu supurgimidi? Yo'q. Nima bo'lsa ham blaster emas-da. O, bu yerda rangini ham o'zgartirsa bo'lar ekan. Paypoqnimi? Asab to'lalarim kam qolganini his qilyapman. O, buni ham ishlash masofasi bor ekan, la'nati. U o'marib keldi. Ming afsus, bu blaster jon olmas ekan. Ha, mayli, bundan ham zo'rrog'ini chizamiz hali. Sen esa, reyder, o'sha yerda o'tira qol, maylimi? Bu paypoq judayam chiroyli parchalar ekan. Qara, ulu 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 bo'lyapti. Agar bu yerda yuraversak, ajdar o'z-o'zidan mag'lub bo'lmaydi. E, nega kirka yasadim, menga kerak emas u. U chuqurligini pastda ko'p mana maxluqlar bo'lsa kerak. Tushmaymizmi? Aqldan o'zdingmi? Hech narsamiz yo'q-ku, ular bizni o'ldirib tashlaydi. Ha, maxluqchalar, kuchayamizda qaytib kelib patilarni yulamiz. Tushundinglarmi? O, blasterni foydasini qara, 5 ta temir kovladi. Yesa u yerda paypog'ing bilan o'ynab urguningcha turab tushdi. Qo'ylarni chop. Yotoq yasashga yetadigan to'pladi. Ma, sarimsoq piyoz. Yeyotganing esa piyoz. Juda kulgili. O'zi buni qayerdan olding? Yovvoyi piyoz bu. O'lib ketmasimizdan tezroq uxlab yuborish kerak. Ay, bu yana nima bo'ldi? Menga bo'ri yopishyapti. Bo'ri odam. Qoch, qoningni so'rib oladi. Undan qochib qutula olmaydiganga o'xshayman. Surish kerak, surish kerak. Voy la'nati, yo'qol. Hozir, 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 hozir mana bo'ldi. Men xavfsizlikdaman. O'zimni ham ko'rmayapman-ku. Huk, va nihoyat tunni o'tkazib yuborsam bo'ladi. Esingda bo'lsa, boya avantpostdan xarita topgandik. Balki o'sha yerga borarmiz, a? To'xta, o'shlikda o'lamiz-ku hozir. Ovqat chizoldi. Sen mutlaq haqsan. Bu videoda bizga berilgan super qobiliyatni maksimum ishlatishimiz kerak. Shuning uchun bilasanmi, men hozir nima chizaman? Hozircha muddati o'tgan pitssaga o'xshab ko'rinyapti. Ha, menimcha ham dahshatli ko'rinyapti. Boshqatdan chizaman. Men o'zi umuman olganda burger chizmoqchi edim, lekin hozircha unchalik o'xshamayapti. Mayli, yaxshiroq harakat qilib ko'rish kerak. Mana shunday, bu esa undagi kunjutlar bo'ladi, yaxshi. Albatta burger, albatta bizning burgerda ko'katlar bo'ladi, ajoyib. Albatta go'shtni ham unutmaymiz, usiz qanday? Aytgancha, bu oddiy burger emas. Cheeseburger bo'ladi. Hozir ko'rasizlar. Mana shunday, faqat oshirib yubormaslik kerak pishloq bilan. Shunda ta'mi takrorlanmas bo'ladi. Menimcha, men tugatdim. Bu burgerga qarang, san'at asari. 128 ta cheeseburger bizga yetib qolishi kerak. Albatta, yetmasa yana chizamiz. Muammomi? Qani, bosdik. Ha, ko'zim ketib qolibdi. Tugatdingmi? Va nihoyat kech tushdi. Muhimi, cheeseburgerlar bor. Ajoyib. Hattoki chizgan no'xatchalarim ham bor shekilli. Yeb pachog'ani, kepchukni unutibsan-ku, quruq bo'lib qolibdi. Menimcha esa yaxshi, yana juda ham to'yimli ekan. Bu chizburgerlar bizga hattoki ajdarni o'ldirguncha ham yetsa kerak. Endi xarita bo'ylab qochdik. To'g'ri aytasan. To'xta, aytgancha men don yasashim mumkin. Nega kerak ekan? Bir narsani sezib qoldim. Har xil ovqat yesang agar qo'shimcha jon qo'shilar ekan. Rostdan ham endi topgan hamma narsadan tatib ko'rish kerak. Umuman olganda xarita ko'rsatayotgan joy uzoqda emas. Surdik bo'lmasa. Yo'q, muzlatarkan. La'nati, qarama-qarshi tarafga ketibmiz. Orqaga. Ye, xaritadagi qishloq ekan-ku. Xo'sh, nega keldik bu yerga? Tez bo'lmasa ozgina temirli bo'lamiz. Nega shunchalik chizmaymiz? Sababi oddiy, rasm chizish uskunasi sirib ketadi shunchaki. Shuning uchun ham kel, mana shu olmos bo'lmaslarni blaster orqali kavlab tashlaymiz. Yana bu juda ham maroqli. Mayli, parchalaymiz. Kel bo'lmasa jetpack yasaylik, oddiy narsa emas-ku, uchib yuramiz. Yoki bir oxir uchish narsasi. Bu taklifing menga yoqdi. Jetpack dedingmi, hozir chizib tashlaymiz-da. Xo'sh, jetpack o'zi qanday ko'rinishi kerak? Taxminan mana bundaymi, bilmadim. Menimcha nimadir jetpackka o'xshashni boshladi. Faqat bunga sal endi ishlov berib yuborish kerak. Hozircha qo'rqinchli. Tayyor, menimcha jetpackka endi o'xshadi. Oltin jetpacklar, faqat endi chekkasiga 2 deb yozish kerak. Jetpackni chizishdan ham qiyin bo'ladi shekilli. Menimcha bo'ldi. Tayyor. A buni qiyshiq-ku. Xo'sh, jetpack bormi? 1 2 3. Qani jetpack? Wow, mana jetpack. Deyarli chizganim bilan bir xil. Faqat tekisroq. Endi esa uni tekshirib ko'ramiz. To'xtanglar, bu yana nima? Aslaha o'rnini ham bosadimi? Tekshirib ko'ramiz, qarovul. Aftidan olmos aslahadan ham yaxshiga o'xshaydi. Ko'rding, men aytdim-da buni chizish kerak deb. Bilaman nimani chizishni. G'oya-ku sendan chiqdi, lekin buni men chizdim-ku. Mendek odam g'oya berganda bu ham yaxshi. Ikki emas, bir ekan, savolayman seni. Sen chizganingda bilasanmi nima olardik? Bir to'da temir olgan bo'lardik. Nima, Mona Lizani bilasanmi, bilasanmi? Ha, bilaman. Yaxshi bilsang, to'xta o'lyapman. Menimcha bu matohda qanday uchishga tushunganga o'xshayman. Bunchani o'qilay bo'lmasa, Sal o'rganib olish kerak, keyin hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Faqat men negadir pasayolmayapman. menda esa hammasi soatday ishlayapti. Menda ham soatdek, faqat buzilgan. Nima? Bu xulamda bedrock tekis ekan. Qulayda shunaqasi qulay. Hozir nima qidiryapmiz? Obsidian va yana olmoslarga ham yo'q demasdim. Shuning uchun bir qavat teparoqdan kovlash kerak. Bu jetpackni ham, paypoqni ham energiyasi tugar ekan. Energiyasi juda ham ko'p-ku. Wow, olmos topdim. Xo'sh, nechta ekan? Qani ko'raylikchi 4 ta. Men esa bu yerda lava topdim. Dezerga surib yuboramiz. Faqat bu blasteri buncha sekin sindiradi obsidianni. O'zing aytyapsan-ku obsidian deb. Umuman olganda juda ham tez sindiryapti. O, obsidianni olish kerak, olish kerak, olish kerak. Qani obsidian? O'ylanib, men yondim, yondim. O, buchalar tez. Meni blasterim suvni muz, lavani obsidian qilib olyapti. Seniki esa yo'q. Ha, menga Xitoyniki tushgan shekilli. Bilasanmi nima? Bizning inventarimizda joy tugadi. Shuning uchun hoziroq yuk xaltasi chizishni maslahat beraman. Men pechka deyapman buni. Ha, menimcha esa ko'proq Among Us personajiga o'xshayapti. G'irt o'zi. Lekin men umid qilamanki Minecraft bundan ryukzakligini tushunib yetadi. Yana mana bu yerga 2 deb yozsak, tayyor menimcha bo'ldi. Xo'sh, qiziq, buni Minecraft tushunarmikin? Uzoqdan qarasa o'xshayapti. Kel unda Minecraftni uzoqdan ko'ribdimi yo'qmi tekshirib ko'ramiz. 1 2 3. Wow, mana sumka. Xuddi men chizganday desam yolg'on bo'ladi, ancha yaxshiroq. Ichiga esa juda ham ko'p narsalar sig'adi. Ajoyib. Buncha chizgan narsangni maqtayverasan, ryukzakni reklamasiga o'xshab qolyapti gaplaring. Pul to'lashmagan axir, reklama qilma. Olmos ham rosa to'planibdi-ku. Kel o'zimizga olmosdan narsalar yasaymiz. Qo'shimcha himoya bo'ladi. Aytgancha yana bitta, aynan shu kerak edi, rahmat. Men bilaman, men hamma narsani bilaman. Endi esa Netherga otlanish vaqti yetib keldi. Obsidian ham bor. Bu yana qanaqa uchar orolcha bo'ldi bu yerda? Bilmadim, nega ko'k? Menda bitta ajoyib g'oyib paydo bo'ldi. Ey, mana shuni ustiga turib olay. Huh. Kel mana shu yerda portlatib yuboramiz. Buning uchun esa super dinamit chizasan. Aynan. Shunday qudratli dinamit chizayki, bu oroldan hech narsa qolmasin. Xafa bo'lmagin-u, lekin bu ko'proq qovunga o'xshayapti. Chunki oxirigacha bitirganim yo'q edi. Endi haqiqiy yashin dinamitiga aylandi. Xo'sh, Minecraft buni tushuna olibdimi? Mana senga bo'lmasam. Xuddi men chizganimdek. Xo'sh, dinamitjon hozir nimalarga qodir ekanligini tekshirib ko'ramiz. Menimcha bu oroldan asal ham qolmaydi. Negadir hech narsa bo'lmadimi yoki hamma yer qotib qolganmi? Yana Xitoyniki shekilli. O'zi bu xitoyliklar bosyapti bizni. Ha, nima bo'lganda ham dinamit juda ham kuchsiz chiqib qoldi. Hech qisi yo'q, yarimtagina jonim qoldi. Bitta qo'shimcha joning bo'lmasa o'lib ketarding. Nima bo'lganda ham bizni yana bitta dinamit chizishdan kim to'xtata oladi? To'g'rimi? Bu safar qora ranglisi. Bunisi aniq dunyoni ham yarmini olib ketish kerak o'zi bilan. To'g'rimi? O, mana dinamit ham. Qani tez-tez portlatchi, ko'raylik nimalarga qodir ekan. Ha, albatta umid qilamanki bu safar aniq kuchliroq bo'ladi. Xo'sh, dinamitni qo'yamiz va uni hoziroq yoqamiz. Surdik endi bu yerdan, balki bu safar o'lib ham ketarmiz biz qo'shib. Wow, portladi. Lekin obbo, suvni deb oxirigacha portlata olmaganga o'xshaydi. Sen rol meni jonimga tegding. Dinamit chizishni ham bilmaysan-da, dumbilvoy. Nezerga otlanish vaqti yetib keldi. Xo'sh, menimcha Nezerga otlanish vaqti yetib kelganga o'xshaydi. Pip, Barakalla. pip, Sen jonga tegishni boshlading. pip. Yetar, ajdar bizni kutib qoldi. Mayli, mayli, ketdik. Xayolingga ham keltirma. Oho, Nezer ham o'zgarib ketibdi-ku. Ha, endi qizil qal'ani topish yanada qiyinlashsa kerak. Yoki Kreativga o'tib chetlarni ishlatamiz. Aqldan oz deyman, qanaqa chetlar? Agar rasm chizish orqali topsakchi? Sen buni o'z miyangda qanday tasavvur qilyapsan? Hozircha hech qanday, lekin balki ha, kompas yasasakchi? Kompas qanday yordam beradi? Oddiysini emas. Qanaqasini? Bizga strukturalarni topib bera oladigan kompas yasash kerak. Yaxshi qo'ya, derdim-u, demayman. Ha, sen o'zgarmaysan, lekin mana bu kompasga qara. Faqat bu ajralib turishi uchun oddiy kompaslardan mana bunday shoxchalar qo'yish kerakmi bilmayman. Menimcha yaxshi chiqyapti. Umid qilamanki Minecraft tushunadi. Kompas paydo bo'ldi, lekin u ko'rsata olarmikin bizga kerakli joyni? Senga ham mening rasm chizish qobiliyatim yomonlashayotgandekmi? Aynan, u hech qachon yaxshi ham emasdi. Bu yerda esa menimcha rostdan ham ishlayotganga o'xshaydi. Fortress 600 blok uzoqlikda. Minecraft buni qanday tushundi hayronman. Piramidami? To'xta, sandiqni ochiq ko'rma, tagida dinamit bor ekan. Sal qolsa uchib ketardik osmonlarga. Yetib keldikmi debman. Bu yana qanday kitob bo'ldi? Savollar qolmadi. Men bu yashroq kitobni sandiqdan olmagandim. 1 hour later. Mana topdim. Meniki kuchliroq, tushunding? Bitib qoldi. Aytgancha barbalet. Menimcha yetib kelganga o'xshaymiz. Bu olovni dastadan o'zimni ham ko'ra olmayapman-ku, qanday dahshat. Ozgina gamburger yeb bo'laydi. Yangi kitobchani ham tekshirib ko'ramiz. Ajoyib. Mana bu olovli tayoqchani qayerga qo'yay deb bosh qotirib yotibman. Axir menda ryukzak bor-ku. Hammasini shu yerga solsam bo'lmaydimi? Esdan chiqibdi. Menga yordam bersangchi, bir o'zim qilaman bu hammasini. Arting falokat. Biz shuncha paytdan beri olmos qilishlar bilan jang qilyapmiz. Qanday sharmandachilik. To'g'ri, hoziroq bir zarbasi bilan dunyoni yarmini yo'q qiladigan qilich yasash kerak. Hozircha tovaga o'xshayapti, lekin yaxshilayman hozir. Agar mana bundayroq qilsak, endi sal-pal qurolga o'xshayapti shekilli, ha? Boya aytganimdek, borgan sari rasvoroq chizyapman menimcha. Xo'sh, endi tekshirib ko'ramiz, bizga berishdimi yo'qmi? Qani? Wow, men chizganimga nimadir o'xshaydi, lekin baribir men chizgandek emas. Men rasvo chizar ekanman xullas. Ha, bu sir emas-ku, hamma biladi rasvo chizishingni. Siqilma, muhimi qurolni berishdi. Yaxshi qurol bo'lsa bo'ldi. Yaxshigina ko'p jon oladiganga o'xshayapti. Bir zarbada hal qildi, lekin biror xil super qobiliyati bormikin? Masalan, balki yer ham kovlar. Yo'q, kovlamaydi. Nahotki yagona qobiliyati zarba berish bo'lsa nima? Menimcha bu qurol ha, juda ham katta masofada urar ekan. Shuni qobiliyat deyapsanmi? Mana qobiliyat. O, shunaqasini ham qila oladi degan sal qolsa o'lib ketardim. Bu qilichsimon tova bilan hammani g'archillatamiz endi. G'irch g'irch qiladi hammasini. Ender marvaridlar uchun esa savdolashamiz, sababi bizda oltin ko'p, to'g'rimi? Nafiga. Bastiondan cho'chqalar topish muammo bo'lmaydi. Maushla. Seni yana yaxshilikcha berkitib ham qo'yish kerak, qochmasliging uchun. Tayyor. Mana yana 5-6tasini olib kelyapman, ushla bularni. Mana sizlarga oltin, hammang bu yerga sakra. Bo'ldi, endi umid qilamizki, bizga endi marvaridlar berishadi. 23 ta marvarid, bunchasi bizga aniq yetadi. Rahmat sizlarga. Meni kimdir uryaptimi? Senga nima bor meni urib, a, afsuslanasan. Oddiy olamga qaytib, endga olib boradigan portalni topsak kifoya. Qayerdasan, qishloqqa kelsaychi? Mana men, ketdik. Qara, bo'l, yo'q. Bilib Ezding. Aytgancha, bizda mana bunday kompas bor-ku, balki shu orqali topish mumkindir. A? Xullas, men buni rosa tutdim, lekin foydasi bo'lmadi. Ko'rsatmayapti umuman. Arti, sen bu yerda eslayapsanmi? Video boshida shu yerda tutib tashlaymiz deyuvdik. Ha, esimda. Hozir qo'limizdan kelishi mumkin, faqat bir narsa bizga yetishmayapti. Bu esa oltin olmalar. Yo'q. Qanaqa oltin? Zumrad olmalar. Menimcha zumrad olma chizish muammo bo'lmaydi. Qani, mana bundaysiga olmani chizamiz. Endi esa ichini to'ldiramiz. Mana bunday sal to'qroq rang kerak endi. Vop, bo'ladi. Endi esa oxirida bargcha oltindan, ajoyib. Va iloji bo'lsa 128 ta tayyor. Endi esa eng muhim qismi, zumradli olmalarni bizga berishdimi? Ha, berishibdi, men ko'rdim. E, buzing hammasini. O, mana zumradli olmalar. Endi esa bu zumradli olmalarning kuchiga baho berish kerak. Qani, bizni o'lmas qilarmikin? Wow, birgala effekt berdi. Ha, juda ham qudratli. Endi bizni hech kim o'ldira olmaydi aniq. Bo'ldi, ko'p gap miyaga yo'q, olg'a. Agar bu olmani yemaganimda hozir o'lardim. Vohma qilma, hammasi yaxshi bo'ladi. Meni qanotim ostidasan. Birinchi raqiblarni ko'ryapman. Men esa ko'rmayapman. Tushundingmi, bu hazil edi. Tipa sen ko'rding, men yo'q qildim, ular yo'q bo'lib qoldi, chunki men o'ldirdim, ha, tushunding-ku, ha? Ha? Ha, tushundim. E, sen undan ko'ra mana bu qalqonga baho ber. Ikki. Buni hali davomi bor. Ketdik. Pastga tushganimiz sari qiyinlashib boradi, to'g'rimi? Nega bo'lmasam birdaniga eng pastga tushmasligimiz kerak. Qizig'i qolmaydi, oldin shu yerda tutamiz. Ha, bu yerda ular rostdan ham kuchli, faqat bizning oldimizda ular hech narsa emas. Wow, yana bitta kitob. Bunisi nima qilyaplarkin? Senatrofini qandaydir aura paydo bo'ldi. Yaqinlashma, bu mening sehrli kuchimdir. Endi mening aura million plyus bo'lib, kelganlarni yutaraman. Senga zo'r kitob tushibdi-ku. Vocha! Ikkinchi kitobmi? Yaxshi, menga endi qanaqa kitob tushibdi ekan, tekshirib ko'rish kerak. Wow, portlatarkan, ajoyib. Oho, rosa ham kuchayib ketishdi-ku bu aslahalarni qara sen. Nima, pastda Nethermi? Menimcha Nether uning qiyinlik darajasini bildirsa kerak. Rosa ham qiyin bo'ladi. Qiyinmish, o'ngga chapga yo'yapman-ku bularni. Bizdagi super narsalar bilan albatta hammasi oson bo'ladi-da. Bu sandiqlarni ochayotganimga yagona sabab yana biror xil kitobcha topib olish. Juda ham qiziqarli narsalar ekan, a? Video boshidagi bo'ri odam bizni topganga o'xshaydi. O'ldik. Yo'q, o'lmadik. Bu oxirgi qavat bo'lsa kerak. Bu sandiq esa eng asosiysi va unda hech narsa yo'q. Endi esa endga olib boruvchi ko'zlarni yasaymiz. Endi esa ko'zlarni uloqtiramiz. Qani, qayerga ketdi voy la'nat? Ikkita otib yubordim. Ha, mayli, bizda ko'p hech narsasiz qilmaydi sinsa ham. Sinmadi ham. Buni qara, bu belgi, kovla. Xazina bor. Hech qanaqa belgi emas bu. Nima qilyapsan? Mayli, kovlaymiz. Qani xazina? Qani xazinam? E, lava bor ekan faqat. Fu, qochdik. Jetpackning maksimal tezligini sinab ko'ramiz. Ha, bu juda ham tez. Hattoki Minecraft ham ulgurmay qoladiganga o'xshayapti. Hozircha ulguryapti. Ha, yo'q, ulgurmayapti. Yorug'lik tezligiga ko'tarilamiz. Shunchaki uchsak ham bo'lardi-ku. Nimaga yuryapmiz? Yo'q, yurish kerak. Shunisi эпический, menga ishon. Ha, seni эпический deb o'lib ketamiz. Sekinlikni qara, nega men sendan sekin yuryapman o'zi? Xo'sh, yaxshi, hisobga oling. Qani, xo'sh, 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 xo'sh. Mana shu yerga kelib yana bir marta otasan, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. O'rtasida qani? Vop, men bilaman-da, yer tagiga kirdi. Bosdik. Biram bilag'on sani ko'zlarni keragi ham yo'q edi, o'zing topib kelarding. Aytma, qancha vaqt tejardik. Endi bu yerda ozgina tutsak, aniq chiqib qoladi. Boshladik. 1 hour later. Menimcha bu yerda portal bo'lmasa kerak. Va nihoyat portal, seni juda ham ko'p qidirdik va nihoyat topdik. Sizlar esa bemalol lavada cho'zilishinglar mumkin, chunki meni juda ham asabimga tegib yubordinglar. Qani, qani, hozir lava ustinglarga tushadi, maza qilib issiqqina. Voy la'natlar. Eh, ko'rishga ulgurmadim. Ming afsus, mayli, yana bir bor. Xo'sh, bu safar ko'rishga ulguraman, to'g'rimi? Hech kim menga. Ay, yana ko'rmadim. Nima qilyapsan, qishloqi? Portalni va nihoyat ishga tushiramiz. Ajdarni parchalashga sakraymiz. To'xta, ajdarning oldiga shoshilma. O'tgan safar esingda bo'lsa, biz ajdarni rasm chizib o'ldirgan edik. Ha, to'g'ri, yana shunaqa qilamiz. Yo'q, yo'q, bu safar undan ham zo'r qilamiz. Nima qilmoqchisan unda? Qishloqi Minecraft yutish uchun ajdarni o'ldirish emas, portalga sakrash kerak. Men esa portalni chizmoqchiman. Seningcha bu o'xshaydimi? Hozir tekshirib ko'ramizda shuni. Portal Minecraft umid qilamanki tushunadi. Men bu narsani har doim ham aytmayman, lekin mayli, aytganim bo'lsin. Sen dahosan. Bugun hattoki ajdar uchun ham yaxshi yakun bo'lyapti. Ma endi marvaridni ushla. 1 2 3 otdik. Mana shunday qilib chizgan narsam paydo bo'ladi. Minecraftini yutdik. Bu video men uchun juda ham yoqdi. Agar sizga ham shunday bo'lsa, albatta kanalga obuna bo'lib, bu videoga like bosing. Xayr, sog' bo'ling.